Menga o'rgatmang siz qanday yashashni, taqdirga o'zimni topshirib qo'ydim. Odamlarga bo'lgan ishonchni bugun sizni dastingizdan o'ldirib qo'ydim. Jerkib tashlaysiz, tepib tashlaysiz, odam degani ham shunday bo'larmi? Yaxshi odam bo'lgin deysiz u menga, nima yaxshi odam sizdek bo'larmi? O'zingizni qilgan xatolaringiz ko'zingizga sira ko'rinmaydimi? Birovni yomonlash qo'lingizdan kelar, sizni jinoyatingiz bilinmaydimi? Odamlar, odamlar, unutmang zinhor, xato qilmaydigan daho emassiz. O'zganing aybini kavlayvermang ey, yoki yaratgandek Xudo emassiz. Odamlar, odamlar, unutmang zinhor, xato qilmaydigan daho emassiz. O'zganing aybini kavlayvermang ey, yoki yaratgandek.